pichoq bilan prank hali O'zbekistonda bunaqasi bo'lmagan. Jahon, prank qilishni ko'rsataman senga. Jahon. Nima qilyapsan? Aralashma, nima? Aralashma. Balonimni kesib tashlaganman. Nima qilyapsan? Nima qilasan? Aralashma endi bo'lmas sizga. Voy bilan. Prank qilishsa unaqa bo'ladi. Ne prank? Qana prank? Ko'p gapirma. Men o'rtangizni qiling. O'g'aylimga prank qilyapman. Qanday o'g'ayningga borayim qilib? O'g'aylimga qiling. Qanaqasiga siz moshinangiz? Nima? Qilyapsan? Nima qiladi? Bo'kingizni qiling deyapman. Moshina bu. Qanday seni moshinang bu? O'g'ayni moshina. 40 partiya. Voy bilan, aka o'g'aynimga prank qilaman dedim. Qanday o'g'ayniga prank qil? Men qanday ketaman? Men ketishim kerak. Voy bilan 40 partiya, men 50 partiya. O'g'aynimga prank qilaman dedim-da, aka. Voy bilan. Turishini qarayman. Aka 1000 bor uzr, aka. Qanday turishni bilan husuli bo'ladimi? Adashimman deyapman, aka. O'g'aynimga prank qilyaptim. Nech pul turadi baloningiz? Qayerdan bilaman qancha turadi bu? Tursa 100 dollar turadi. Qanday 100 dollar turadi? Aka, chaqirg'in. Men bo'lib olib beraman ishlarda. O'rtasiz olib kelib, menga undan nima qilib? Dollar yetadimi? 100 dollar yetmaydi, menga yangi balon qo'yishim kerak. Bo'ldi, shetdamisiz? Hozir men mashinadan pul olib kelib beraman, lekin 1000 bor uzr, aka. O'g'aynimga prank qilaman dedim, aka. Ne prank qilasan? Bo'ldi, 2 minut, aka. Assalomu alaykum. Aka, mabodo qanchada bo'shab qoladi? Mo'yka. Nima? Qanchada bo'shab qoladi? Iftorlik ketgan, moshinani mo'yka qilishim kerak edi. Balonimni qanday qil? Qanday iftorlikka ketdi? Men balonim qayerdan bilaman? Aka, mazda qachon bo'shaydi deyapman. Qanaqa balon? Ne qachon bo'shaydi? Hozir gaplash, balonni pulini olib kelib beramiz. Ya, adashma, aka, qanaqa balon? Adashmaymi? Siz g'alati olmasmisiz, Yo'q, aka? qo'la qilyapsanmi? Aka, siz ro'za tutmang, aka. Qanday ro'za tutmaydi? Endi qanaqa balonni gapiryapsizman, aka? Hozir teshib ketaman. Vali men teshaman sizni. Aka, qanaqa o'tishga? Aka, prank o'tdi, kamera. Qo'l ko'tarib qo'ying bitta, bu yo'q ham. Qo'qonlimiz, aka? Farg'ona Qo'qon. Biz Hasan Husanmiz, prank qilyapti, aka. Ko'ngilga olmaysiz. Просто odamlarni bizi maqsad odamlarning kayfiyatini ko'tarish. Siz ham kayfiyatingizni ko'targan. Aka, balon muammo emas. Sizga ikkita baloningiz yetdimi? 4 ta yangi masofadan balon bosib olaman, aka. Aka, bitta narsa qilamiz. Qo'qonlisiz, Namanganliman. Qo'qonning aktivi kuchlimi, Namanganning aktivi kuchlimi? Like bilan kommentdan bilib olamiz. Ketdim, aka. Men sizga hozir yangi 4 ta balon bosib beraman. Lekin bunday prank qilmayman. Okalar, kayfiyatingiz ko'tarilgan bo'lsa, bitta yurakchani bosib qo'yinglar. Просто yaxshilik o'rtoqlar ketdi. Go. Aka, ketdi, balon qo'yib beraman. Okalar, kommentariyada negativ shart emas.